Zor maşinada yürüyüş kibirmez. Zor kiyini yürüyüş kibirmez. Zor uyquruş kibirmez. Seriyozlik kibirmez bu. Mensimasi kibir bo'ladi. Velosipedda yürüp mensimasa bo'ldi, u kibirli bo'laveradi. Allah sağlasın. Shuning uchun bolalar shu ovozimizni baland bo'lishi, tomog'imiz qurigungacha gapirishimizdan maqsad shu, deb o'ylab qarasangiz, hozir endi misol uchun aytaveray. Men nasha cheksam, siz pulingizga chekmayapmanmi? Siz araq ichsiz, meni pulimga ichganingiz yo'q, axir. Lekin Alloh shuni demadi-da, ba'zi birlar bor ekanda. Sanga nima? Ishi nima ekan? Yo'q. Tangani ikkinchi tomoniga olsa battar bo'laylik, to'g'ri. Mangiz qo'ri yemaysiz, mana shuni baklashga chekish tugun. Faqat Alloh buni demadi-da, bir-biringni yaxshilikka chaqirib, bir-biringni yomonlikdan qaytardi. Shu, menda yomonlik ko'rsangiz, assalomu alaykum ko'rishib, aka yo bir narsa deb bu joyda mana qildingiz-ku, to'g'rimi? Men sizlarga ilmli bo'lmasam ham, qanaqa qilib nito tuyudi desiz, agar haqiqatni gapirsangiz, bor 17 yashar bo'lib, bir tip pul yozmasa, Alloh guvoh, men sizning gapingizni olaman.